andijondagi vodiy sadosi yoshlar teleradio kompaniyasi rahbariyati o'zbekiston miqyosida yangi televideniya ochishga qaror qilishi ortidan bu televideniyaning ko'plab xodimlari ishdan bo'shatilgan bu haqda ozodlikka ma'lum qilgan mahalliy jurnalistlardan birining aytishicha aprel oyi oxirida televideniyaning andijondagi va toshkentdagi o'ndan ziyod xodimlaridan ishdan bo'shash to'g'risida ixtiyoriy majburiy ariza yozib olingan aprel oyi oxirlarida televideniyada ishlaydigan xodimlarning aksaridan ishdan o'z ixtiyori bilan bo'shashi to'g'risida ariza yozib olingan ularga televideniya o'z faoliyatini toshkentda davom ettiradi deyishgan ish qayta tiklansa yana olamiz deyishgan mana ikki oy bo'lyapti televideniyada ishlagan o'ndan ziyod jurnalist va texnik xodim bekor yuribdi dedi ozodlik suhbatlashgan andijonlik jurnalist televideniyada ishlagan jurnalistlardan birining aytishicha u yerda ishlaganlar tushkunlikka tushib qolishgan biz bu televideniyaning tamal toshini qo'yganmiz endi kerak bo'lmay qoldik shu ishlarni andijonda qilishsa ham bo'lardiku bu televideniyani juda yam yaxshi ko'rardik hamkasblar judayam tushkunlikka tushib qolishgan dedi televideniyada ishlagan jurnalistlardan biri shu yil mart oyida vodiy sadosi yoshlar teleradio kompaniyasi rahbariyati zo'r tv nomli yoshlarga mo'ljallangan yangi telekanal ochishga qaror qilgandi butun o'zbekistonni qamrab olishga qaratilgan yangi televideniya vodiy sadosi yoshlar teleradio kompaniyasi o'rnini egallashi aytildi vodiy sadosi yoshlar teleradio kompaniyasi qariyb chorak asrdan buyon uch mamlakat o'zbekiston tojikiston va qirg'izistonning farg'ona vodiysidagi hududlariga efirga uzatardi kuzatuvchilarga ko'ra vodiy sadosi yoshlar telekanali farg'ona vodiysida eng ko'p tomoshabinga ega bo'lgan televideniya xodimlari ularning ko'rsatuvlarini ikki ming o'ninchi yilda o'n millionga yaqin odam tomosha qilganini aytdi asosan yoshlarga mo'ljallangan va musiqiy yo'nalishda bo'lgan vodiy sadosi yoshlar telekanali ikki ming o'n beshinchi yil yanvarida o'z efirini o'sha payt ish boshlagan my five telekanaliga bo'shatib berdi my five telekanalining media magnat firdavus abduxoliqovga tegishli ko'rilgan sobiq ntt va tv markaz bazasida ochilgani iddao qilinadi ortidan yigirmadan ortiq mahalliy jurnalist va texnik xodim ishsiz qoldi vodiy sadosi yoshlar televideniyasi xodimiga ko'ra bu yangilik ozodlikda yoritilishi ortidan televideniya xodimlarining aksari o'z ishiga qayta tiklangan edi ammo uning ilova qilishicha bu gal ishsiz qolgan jurnalist va texnik xodimlar orasida o'tgan yil ishdan bo'shatilgan xodimlar yana bor aprel oyi oxirida ishdan bo'shatilgan jurnalistlarga vodiy sadosi ma'muriyati na moliyaviy va na ma'naviy jihatdan qo'llab quvvatlagan ozodlik ayni holat yuzasidan vodiy sadosi yoshlar teleradio kompaniyasi rahbariyatidan hozircha izoh ololmadi hozir